Azizler, ayollaringiz homiladorlik vaqtida ularga alohida e'tiborli bo'ling. Zero farzandlarimiz bizning kelajagimizdir. Dadasi, dadasi, telefonimni bering, telefonimni bering. Bag'lasan telefonni. Prime efir qilaman, prime efir qilaman. Prime efir? Assalomu alaykum, mana biz hozir turmush o'rtog'im bilan roddomga ketyapmiz. Hammaga salom. Voy, dadasi qanday? Dadasi qanday? Voy dadasi, mashinani haydamay turing, haydamay turing. Nimaga? Shundan yangi koftani kiyib chiqing, doktorlar ko'rib yonib ketsin. Yangi koftani nima qilasan? Dorixonaga ketyapmiz-ku, ahmoq xotin. Voy, doktorlar ko'rib yonib ketadi, kiyinib chiqa qoling. Voy dadasi, sekinroq hayding. Voy, sekinroq hayding. Voy boshim. Xotin, o'zingni bos, hali mashinani zavod qilganim yo'ku. Hayding, hayding, dadasi, hayding. To'xta. Homilador bo'lganingiz 7 oy bo'lgan bo'lsa, ya'ni 2 oy ortib qoldi. Juda ham shubhali. Voy dadasi, 7 oylikda tug'iladiganlar ham bor-ku. Yo'g'e, uni telefon qilib so'rash kerak buni. Zarur odam. Voy, men hozir to'p qo'yaman. 97 g'or, men tushib turaman. Xotin, o'zingni bos, hozir boramiz. Tanish doyalar bor, esonamo qutirib olasan. Faqat chuqur-chuqur nafas ol, hayajonlanma, xo'pmi? Bas, dadasi, to'xtab turing. Makiyaj bo'ling, to'xtab turing dadasi. Makiyaj? Ma, mashinani kaliti, makyaj qilib o'zing yetib olarsan. Voy dadasi, tezroq hayding, tezroq hayding. Ha, ketyapmiz-ku. Voy, akamni to'yiga shunday qilib kech borganmiz. O, yaxshi eslatding. O'sha akeni 500 ming so'm qarzi bor edi. Hozir telefon qilib so'raymiz. Voy dadasi, Alo, assalomu alaykum. Sizdan bir 500 ming so'm qarz qolgan bor edi. Ha, o'shani qaytarib bersiz. Men Toshkent pullarini oldim dedim. Alo, ina, men tuqqan ketyapman, meni ko'rganingizlar. Alo, opa, men tuqqan ketyapman, meni ko'rganingizlar. Tez kelinglar. Alo, alo, Sabohat xola, tuqqan ketyapman, ko'rganingizlar. Bandiga bo'ldi. Hamma ketaverasanmi ko'rgani kelamiz. Oldin tug'ib ol. Yana bitta qolib ketdi. Alo, o Nasiba xola. O qo'ni qo'shnilarga ayting, tuqqani ketyapman, ko'rgani kelinglar meni. Ha, bog'chapam qolib ketmasin, bog'chapamni ham olib kelinglar, bo'ptimi? Dadasi, yaqinroq shifoxonaga qayting. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana o'zi kelib qoldik. Mana, mana, mana. To'xtating, to'xtating. Aha. Juda ham tez yuraman-da o'zi. Ha, xotin? Voy dadasi, nimaga meni stomatologiyaga olib keldingiz? Ha, o'zing yaqin deganingga yaqinga olib keldim. Voy, roddomga qaydi, roddomga. Bo'ldi, bo'ldi, bir marta. Roddomga. Qo'ylu, ikki kishi, qo'ylu. Voy dadasi. Qo'ylu ketamiz. To'rt kishini pulni beraman, qaydi. Berasanmi? Javob berasan, ha? Shunda qaydi. Voy dadasi, nima qilyapsiz? Voy dadasi! Voy dadasi, nima qilyapsiz? Ey, nima xotin, nima? Ey, to'g'rixonaga boramiz, to'xtab tur, hozir benzin tugab qoldi, benzin so'ra. Okay, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Ey, uvullama, ey! Bo'ldi, bo'ldi, nafas olmaymiz, chuqur, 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 chuqur. Ey, mana qar, shuncha harakat qilib benzin qidiryapman. O'g'il bo'lmasa. Mashina. Nima? Qo'lim aynib ketyapti. Voy, men senga aytdim, hamma narsa aralashtirib yuvurmagin deb. Yo'q, sizni ko'rsam qo'lim aynib ketyapti. Mani ko'rsang. Ha, kamandir, nima to'xtatdingiz? Homilador ayolga rolga o'tirish mumkin emas. Voy, mana bag'ala yerim qushdan ketib qolgan bo'lsa. Ey, qochinglar. Xotin, ozgina qondasingni itar, ovoz yetib olar. Keldikmi? Ozgina, ozgina, xotin, kuchli zamasa ishoraman. Yordam!
Oy, xotin nima bo'ldi? Xotin nima bo'ldi senga? Xotin. Azizlar, ayolingiz homilador vaqtida unga e'tiborli bo'ling. Oldindan tayyorgarlik ko'ring. Farzandlarimiz bizning kelajagimizdir. Tomosha qilamiz tug'ruq xonadagi holat. Doktor, ko'nglim aynib ketyapti. Homilador bo'lib qolmadimmikan? Ha, lavashdan ham homilador bo'ladim, ha? Doktor, bitta muammo bor. Ha? Shu desiz, uyimga sovchilar kelyapti. Qizimni uzatishim kerak, lekin pul yo'q. Voy, aylanay. A, sizda bo'lmasa, xalqda bor-ku, xalqdan oling. O'tiring. Keling. O'tiraylik. Oy, dadasi! Doktoru chaqiring tezroq. Mana bemor, mana bemor. Ey, yordam beringlar. Bormi? Yordam beringlar, ey. Voy, namuncha vaqtni qilas. Ey, menga qaring, baqirmang, baqirmang. Sizdan oldin ham tug'ishgan, va sizdan keyin ham tug'ishadi. Baqirmang. Alga doktor amr. Opayda qaraylik iltimos. Endi cho'ntagiz ham o'zimga ketdi mana. Ha, baqa kelasiz, baqa. Keling, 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 alam ketay. Alam ketay. Keling, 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 aynan ketay. O'tiring. O'tiring. Tug'ishingiz kerak, qaring. Qaring, qaring, menga qaring. Menga qaring. Menga qaring. Menga qaring. Menga qaring. To'xtang. Boshlaring. Keling, yaxshimi? Yaxshimi? Endi yotqizamiz, yotqizamiz. Turing, to'xta, to'xta. Ko'tar, ko'tar buni, ko'tar. Voy, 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 voy. Ko'tarish ham o'zim kerak. O'tiring, o'tiring, yoting, yoting, yo'qtiyoting. Qani, qani. O'tiring endi. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Voy, voy, voy. Hajolamang, hajolamang, hajolamang. Siz nimaga yotib oldingiz? Turing o'rningizdan. Voy, bir haftadan beri tug'aman, tug'aman deb uxlatmaydi. Yo'q. Ko'zimni oldida men uxla olay ozgina, sizlar qarab turasizlar. Menga qarang, turing o'rningizdan. Turing. Qani chetroq o'tingchi. Hozir borasiz. Ha. Spirt, paxta, yana ukol, oriq-qoriluvchi dorilar, hamma-hammasini olib kelasiz. Qanaqasiga buni? Hammasi shifoxonada bo'lish kerak-ku. Ha. Shifoxonada bo'lish kerak edi. Ha, biz sotdik, yedik, qutuldikmi? Zayevka berganman, xohlasangiz 10 kun kuting. Xotiningiz 10 kundan keyin tug'adi. Dadasi xotdi. O'kelaman, o'kelaman, aytdik. Ha, kerak. Yo'q. Paxta. Aha. Spin. Aha. Bin. Aha. Somsa. Menga qarang, menga qarang. Qanaqa somsa? Jizzax somsa. Jizzax somsa bilan qo'shib borib, bitta fuanta, ikkita kola, shashlik. Yaxshi, yaxshi. Ayting yana, ayting. Ha! Alo! Ha, dadasi! Bir kilo go'sht, bir kilo go'sham yasing. Ha, apparaman deyapman, dadasi, apparaman. Bo'ldi, bezada qilmang, klientim bor. Dadasi, tezroq bor, olib keling. Yaxshi. Voy! Voy! Voy, yana. Glavrach telefon qilyapti, jim. Jim! Assalomu alaykum, doktor. Yaxshimisiz? Hamma xonasini o'zi remont qilish kerak. Ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi. Hozir bir daqiqa qo'ymay turing. Eshiting. Xonaga ikkita palovoy kraska, standartga moslab remont qilasiz. Chiroqlarni o'rnatasiz, ikkita tumba, bitta krovat, yana kerakli jihozlarni olib kelib, bitta veshilka ham qo'shib kelasiz. Ey! Alo. Bo'ldi doktor, hammasini yes qilamiz, yes qilamiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Toshkentdan tekshiruvchi keladimi? Voy, doktor, hammasi o'key bizda. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Ikkita krovat, yo'q, bitta krovat, ikkita tumba olib kelib qo'yib qo'yasiz, xo'pmi? Dadasi olib kelay, iltimos, tezroq kelay, iltimos. Tanlan ishlaydimi? A kravatni nima qilasan? Yo'q, hozir yerda tug'maydi-yu. Tezroq kelay, dadasi.
Bakta, bakta. Kravatlar tumbuçkanı mı gerek? Ha, hala tumbuçkanı. Hatınızda iyi diye narsa op gelesiz. O yerge koymaydı, tumbuçkaya koyadı. Demakçı mısınız? Ha, ha. Şun dediğimiz. Bolu, boladı mı? Boladı, boladı. Tez bari. Bolu, hazır op gelemem. Hatın, otur dursan, tuk. Ben yakarak, giriş kekinde bakırmayı inlemekine oturayım. Ölgeliniz kılayım. Oturayım doktor. Tokatla mı? Hoş, bana o kızda otunu meydi. Benim yazvali. Muuuunin... İlte bas tezra yardım veriyle. Ha doktor. Assalamu alaykum. Qalay? Aleykum assalom. Endigina xon. Yaxshimisiz? Ha, ha, yaxshi. Ha. Meni familiya. Amir keldimi? Nima? Haligi bemor keldimi deydi. Qalay? Yaxshi, doktor. Erim unchalik qiynamay, erim de uchib yurib. Ebe dugon. Esizi problema es kopeyka. Aylanib ketay, ha. E ana. Ebe mani erim bor-ku, bularni dastidan kelib yurib, kelib yurib ana Moskvaga ketdi ishlashga. Voy. Aylanib ketdi. Ha, men bilasizmi qachon kelganman? 6 oy oldin kelganman o'lsin. A? 6 oydan beri nima xolos? O'sha 6 oy kelganimda bechora erim kamomatni bo'yniga olgan. O'shandan beri qarz bo'lib qolganda bechora ana ketdi qarzini uzishga. A siz nima qilas bo'ldi? Farroshlikka ishga kirdim. Bekor, ölmesin de. Ölsün. Ay o kızı uyar oğlum ya. Aylanıp gidelim. Vay ya. Ey manya karın. Sizi yeriz Rusya'ya kepken de. Ay deyin bir mi de doktorlarga şokolad, kalatlada yubarıp dursun. Ha ha ay tutturup ben. Beş ora yerim her telefon gerekti ha. Hatım kalaysan bolamız yakşı mı? Dip koyadı beş ora. Ko'ngli qora bo'lmasin deb, ha dadasi. Ana kecha emaklab yurdi. Yaqinda dada deyishi boshlaydi deb qo'yyapman. Hali tug'ganim yo'q sizlarni dastingdan. Ket, ket. Ay, sog'ingiz. Toba, qalay, toba. Qarashim, mashg'ul. O'zi bilmayman nimaga bo'larini. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima xizmat? Shu so'ramoqchi edim. Men o'zim modelman. Homilador bo'lsam? Ha? Ha, ha, davom. Homilador bo'lsam qomatim buziladimi, yo'qmi shuni so'ramoqchi edim. Voy! Biz ekanda aytdi, tug'ib qomati buzilmagan. Mana biz ekanda shuncha yesak ham qomatimiz buzilmagan. Voy, mana biz ekanmizda. Nima siz? Voy! Haliki bularımız deyman 10 talab 12 talab tug'ib model bo'laman deyishmagan. 12 ta tug'ib medal olishgan. Ha. Yashay. Ana. Siz nima deyapsiz? Men modelman deyapman. Yaqinda konkurs bo'ladi. Men u yerda g'olib bo'lmoqchiman. Katta sovrinni qo'lga kiritaman. Haliki dadangiz qayerda ishlaydi? Adadam biznesmen, pullari juda ham ko'p. Siz turishingiz kerak. Doktor, doktor. Mana olib keldim. Voy, yaxshi, yaxshi. Menga qarang. Mana olib keldingiz. Endi men aytdingiz, olib kelgindi ba? Gaz bilan svetdan qarzlar bor ekan, to'lab keldim. Voy, bashara qursin. Voy, apa. Voy, apa aytganman, to'lamabdi. Qurumsoq bo'lsa manda may. Menga qara, buni xotinni chiqarmalaring. Xo'p bo'ladi, aka. Shu tug'gan zarar qilmaydimi? Yo'q, zarar qilmaydi-yu. Tug'masangiz bizga ancha zarar bo'ladi-da. To'ppa to'g'ri. Voy dadasiga. Voy. Ha. Mana ya. Mana shu narsa olib keldim, mana. Aka narsalar. Qaranglar. Mana mana hamma narsa bor ekan. Kluchatorlar ham bor ekan. Qanday yaxshi. Kafel nima? Kafel nimaga kerak? Kafel. Boya tushib ketganda ikkinchi qavatda bitta kafel uchib qolgan ekan, singan ekan. Shuni ham menga to'latasiz olib ko'rdim. Mana, sovun. Sizlarga. Rahmat. Mana bu spirt. Mana bu
yangi kiyim, mana bu sochiq, yuzlarni artasla. Bu menga. Biladimi? Kerak bo'lib qoladi, rahmat, rahmat. E bo'ldi ya. Men ketaveraman? Voy, yo'q. Siz gapimni eshiting, keling bu yoqqa. Haligi kim bilan kelgansiz? Xo'jayinim bilan. Xo'jayiniz shottamili. Voy, boring, chaqiring. Boring, chaqirib keling. Bende bende çim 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 çim. Alo. Ha ona. Ha böldü böldü. O zaman nazlılarımı yürüstüremem de kedemem. Bana kelemem. Böptüm ben kettim. İyi negini kon negini kon. Hayır ki kedi yapsız. Ona mol doktoru toptular. Vay. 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 Vay vay negini kon. Uyşe uyşe bana tuğduradı. Ben kettim. E hoklasaydı. Bize kettim. Mol doktoru. Toptuğdular. Menge karan. O mol doktor bo'lsa, siz odam bo'lsangiz, u sizni qanday tug'diradi? Yashang. Molga qilgan munosabat u. Haligi muomalani nimaga bizga qilasizlar? Ha? A biz ham odam. A odam haligi dard bilan keladi. Kuchanib keladi oldingizga. Bir yordam so'rab aylanib ketay. E bo'ldi. E? Jiminga? E bizlarga ham oson emas. Ha? Aylanib ketay. Bir kunda 10 martalab tez yordam chaqiradigan haligi bekorchi odamlar bor, to'g'risi. Bor, bor. Men borganman. Arzimagan oylikka ishlaymiz. Bu bilan hamma shifokor unaqa emas. Ketsiz keting-e. Ketaman. Keting. Ketamiz. Dugonam tashab ketmayman. Vay, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vay, bu model buncha shart qo'yadi desam, era haligi tikanku. Vay, buni eriga gapirmay, hammalar sen xotini olqilar ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Ey, qarang. Ey, siz yerdan. Men qarang, boringda. Bir 50 kilo shpaglovka. 4 ta gipta karton. Ha, 4 ta lampochka. Ha. 2 ta gubka qilib qo'ying. Machalka. Voy, ikkinchi qavat remont bo'layotgan, ba'bir sizga qildiradi, bor-ku. Jiminga, aralashmay jimgina o'tiring. Ey, aralashamanda. Endi o'tiring. Xotini tug'aymi, tug'maymi deb so'rayapti. Agar menda shu xotin bo'lganda, 2 ta tug'gan bo'lardi allaqachon. Ey! Traktorda haydagan yer tika hiç narsamaz, tushundingmi? Toppa to'g'ri dadasi! Ey, jimgina o'tiringlar. Voy, keling, keling. Keling siz, siz o'tiring siz. Siz o'tiring. Qo'ying, oldiroqqa qo'ying, hurmatini qiling. O'zim ham beraman. Kastirchilar qimmat ekanda. Qimmat ekan. Mana. Menga qarang. Menga qarang. Yo, menga qarang. Menga qarang, menga. Menga deyapman, menga qarang, menga qaramang, menga qarang. E, unga qaramang, menga qarang. Menga qarang, menga qarang. Sizga yarmim, sizga yarmim. To'g'ri qarang. Biz yarimtadan bo'lishadigan odamlar emasmiz. Menga qarang. Bugungi ovqatdagi shahzodamiz Yusufxon Nurmatov. Endi sizdan bir maza qilib, chiroyli jiroying sayli iltimos aylanib ketay. Bo'ldi, xo'p. Sizga klip olib beramiz, xo'p. Klip olib beramiz. Söz har bir nigoh biz sen bilan tanishgan oromgoh bor yo'g'i 12 kun atiga bundan ortiq bo'l olmasmiz birga sevgim armon endi bir umrga qarab to'yma
qaradim mavi ko'zlaringga. Dubai, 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 Dubai. Ko'rishmasak mayli jonim, goodbye. Только смотри, mana sevgim, не забывай. Magin bir narsa deb gapir. Axir bola chaqam bor kutar xotinim. Ota onam kutmoqda vatanim. O'tinaman go'zallim iltimos. Xat yozsang faqat ishxonamga yoz. Maktublaringdagi atirlaring menga eslatsin mavi ko'zlaring. Iliq shamol valabingdagi bor. Sen tomon olim ketadi hayot. O'z-o'zimga beraman bir savol. Ko'risharmikan